Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi 5-darsimiz davomida have got va can fe'llari to'g'risida o'rganamiz. Have got o'zbek tiliga bor bo'lmoq deb tarjima qilinadi va jonli shaxslarda nimadir borligini ifodalash uchun ishlatiladi. Have got'ning asosan ikkita shakli bor. Have got hamda has got. Ularning bir-biridan asosiy farqi I, you, they, we kishilik olmoshlar bilan have got ishlatiladi va bundan tashqari bularga mos tushuvchi so'zlar ham bo'lishi kerak. You ga mosi he and you shaklida kelishi mumkin. They ga mosi he and she yoki people. We ga mosi you and I shaklida kelishi mumkin va bulardan keyin har doim have got ishlatiladi. Has got esa he, she, it kishilik olmoshlari va ularga mos tushadigan so'zlardan keyin kelishi mumkin. Masalan, he ga mosi jasur, shega mosi malika, etga mosi hen. Endi gap tuzadigan bo'lsak, doim gapni boshlash kishilik olmoshi yoki kishilik olmoshini o'rnida qo'llanuvchi ma'lum bir so'z bo'lishi mumkin. Undan keyin have got yoki has got ishlatamiz va have got has gotdan keyin esa biror bir otni qo'yishimiz mumkin. Masalan, you kishilik olmoshini olaylik. You kishilik olmoshiga mos have got yoki has gotdan biri have got sanaladi. Buni bitta gapda jamlaydigan bo'lsak, quyidagicha gap hosil qilishimiz mumkin. You have got a book. Senda kitob bor. Qoidaga binoan, have gotdan keyin biror bir otni misol keltirgan holatda kishida nimadir borligini ifodaladik. Bu gapni inkor qilmoqchi bo'lsak, have dan keyin not inkor yuklamasini qo'yish orqali inkorga aylantiramiz. You have got a book. Senda kitob bor, darak shakl. You have not got a book bo'lsa, senda kitob yo'q deb tarjima qilinadi. Ikkisida biror bir narsa borligini so'rash maqsadida ishlatiladigan so'roq gaplar tuzishda asosan have egadan oldinga chiqariladi. Masalan, have you got a book? Senda kitob bormi? Endi has got kelish holatidagi misollarni ko'rib chiqamiz. He has got a pen. Unda ruchka bor. Hasni ishlatilganligi bois he, she, it va unga mos keluvchi so'zlar bilan doim has got ishlatiladi. Have got ishlatish ushbu o'rinda xato. Jasur has got a bike. Jasurda velosiped bor. Lekin ular ikkita yoki uchta bo'lib uyushib kelgan holatida have got ishlatamiz. Jasur and he have got a book. Jasur va unda kitob bor. Buning boisi esa uyushib kelganda ular asosan they'ga mos tushadi. Jasur and he, jasur va u. Uni birlashtiradigan bo'lsak, ular deya aytishimiz mumkin va bu ingliz tilida they'ga to'g'ri keladi. They'ga mos esa have got sanaladi. Ularni inkor gapga aylantirganimizda yana not inkor yuklamasini qo'yamiz. So'roq gapga aylantirishda esa has gotni gapni boshiga chiqarish orqali so'roq shaklini yasaymiz. Shunday qilib, have got fe'li o'z nihoyasiga yetdi. Can fe'liga o'tishdan oldin quyidagi fe'llarni yodlash shart. Swim, suzmoq, read, o'qimoq, play, o'ynamoq, take, olmoq, watch, televizor tomosha qilmoq, see, ko'rmoq, dance, raqs tushmoq, look, qaramoq, cry, yig'lamoq, shout, baqirmoq, laugh, kulmoq, write, yozmoq, do, bajarmoq, go, bormoq, come, kelmoq, buy, sotib olmoq, sell, sotmoq, feed, ovqatlantirmoq, eat, yemoq, lead, ijozat bermoq. Can modal fe'li o'zbek tiliga qila olmoq deb tarjima qilinadi va kishini qobiliyatini ifodalash uchun ishlatiladi. Masalan, he can swim. U suza oladi. I can read. Men o'qiy olaman. Yunus can dance. Yunus raqs tusha oladi. Gap tar qolipi esa quyidagicha bo'ladi. Ya'ni har doimgidek gapni boshida ya'ni ega kelishi kerak va bu egani kishilik olmoshi yoki unga mos keluvchi so'zlar bajaradi. Undan keyin can va candan keyin biz yuqorida yodlagan so'zlarimizni keltirish orqali gapni yasaymiz. He can swim. U suza oladi. Qoidaga binoan kishilik olmoshi ega kelgan. Undan keyin can, kendan keyin esa fe'l ishlatmoqdamiz. Bu gaplarni inkorga aylantirish uchun
Yana not inkor yuklamasdan foydalanamiz va buni kendan keyin qo'shish orqali inkor gapni yasaymiz. Masalan, I cannot swim. U suza olmaydi. I cannot read. Men o'qiy olmayman. Yunus cannot dance. Yunus raqs tusha olmaydi. So'roq gapga aylantirib, sen nimadir qila olasanmi degan ma'noni yuklash uchun can'ni egana olinga chiqarish orqali amalga oshiramiz. Masalan, can he swim? U suza oladimi? Can you read? Sen o'qiy olasanmi? Can jasur dance? Jasur raqsga tusha oladimi? Gaplarimizni biroz murakkablashtirish maqsadida gapga to'ldiruvchini qo'shib ketishimiz mumkin. Ya'ni ingliz tilidagi to'ldiruvchini o'rni fe'ldan keyin bo'ladi asosan. Masalan, I can read a book. Men kitob o'qiy olaman. Ushbu holatda kitob so'zini har fe'ldan keyin qo'yish orqali kitob o'qiy olaman degan gapni yasaymiz. Bunda a book degan so'zni I can a book read shaklida kelishi mutlaqo xato hisoblanadi. Ikkinchi misolga qaraylik. Tohir can play football. Tohir futbol o'ynay oladi. Unutmang, ingliz tilida to'ldiruvchini gapdagi o'rni doim fe'ldan keyin. Can you shakli ham mavjud bo'lib, bu o'zbek tiliga qilib yubora olasizmi deya biror ikkinchi shaxsdan, ya'ni sizga diqqat qaratilgan insondan biror bir ish harakatni siz uchun yoki boshqa uchun qilib yubora olishligini so'rashda asosan can you formulasidan foydalaniladi. Misol uchun aytishim mumkin, men uchun kitob o'qib bera olasizmi yoki uzatib yubora olasizmi, televizor qo'yib yubora olasizmi shaklidagi gaplar bo'lishi mumkin. Bu gaplar ham can modal fe'lida beriladi. Masalan, can you pass the salt? Tuzni uzatib yubora olasizmi? Can I shakli ham mavjud. Bunda inson o'zi nimadir qilishini o'zga shaxsdan so'rashda ishlatiladi asosan. Masalan, can I take this book? Men bu kitobni ola olamanmi yoki olsam bo'ladimi? Ushbu holatda ham biror bir kishidan ish harakatni qilish yoki qilmaslikka doir so'rashda ushbu formula, ya'ni can I ishlatiladi. Uyga vazifa bo'ladi. Yana lug'atdan fe'llar topib yodlash va barcha fe'llarni umumlashtirgan holatda can modal fe'lini darak, so'roq, inkor shakliga gap tuzish hamda can yo can I'ga alohida-alohida gap tuzish va have got va has got'ga ham gap tuzish vazifasi beriladi. Vazifani qilib bo'lgach, ushbu Telegram manziliga yuborsangiz, tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.